Yangi bozonchi ekan deb qo'yishaveradi. Ha? Yangi bozonchi ekan deb qo'yishaveradi. Bizni qo'yqani haqiqatan Rangi oqara ko'pga tushmay yana. Endi ilgaridan otamiz shuni qilganda, otamiz otasi ham shunaqa burundan temirchilik bilan shug'ullanib pichoqchilik qilinib kelgan. Shu pichoqchilik, temirchilik, zargarlik, tunukachilik hammasini nimasi bitta pichoqchilikda bor-da, hammasini nimasi bor bu pichoqchilikda. Chidamaydi bu, qiyin. Juda ham mehnat ko'p. Shuning uchun o'zimizni bolalar usta bo'ladi. Uyimizda mashin bilan shug'ullanardi hamma, otamizning hunarida. Buni bilmaymiz qachon boshlaganimizni. Tug'ilganimizdan beri uni qil deb hozir mana 40 ga kirgan bo'lsak, bir 5 yasharimizda mashinada boshlaganmiz-da endi uyimizda qilinardi-da. 25 yildan o'tdi-da mashin bilan shug'ullanamiz. Bu juda ham qiyin edi-da, buni o'tirib qilib juda ham qiyin edi bu. Endi bunga qiziqish yana ham o'sha endi bunga kirib ketdi-da, ichiga kirib ketdi-da. Burungidan ko'ra allaqancha shu ustachilikka mehr kuchlik. Mashina yangiliklar chiqarsak, yana ham shu odamlar olib ishlatsa degan niyatlarda. Yaxshi toza kuchli metallar topib qilinadi-da bunga. Mana risorlardan bo'lgan bu. Mana risorlardan qilyapmiz. Mana o pachimliklardan qilyapmiz. Pachimliklar mana bu. Kuchli metallarda. Mana klapandan qilinyapti. Endi yana o'zlari ham odamlar ham metallar dapchi beradi. Mana ondan ham sverlodan qildik mana materialdan. Burundan mashindan zo'r bo'lib kelgan. Buni ham rossiyskisini topib qilamiz. Pichoqdan boshqa narsani qila olmaysan hamda o'z bitta pichoqni boshlasak 2-3 kunda bitadi. Buni boshqa ish qilgani qo'limiz tegmaydi hamda. Xudo xolasa shu bolalarimizni o'rgatishga harakat qilyapmiz, sekin-sekin tushib bu yerda qarab o'rganishyapmiz. Shunga harakat. Xudo xolasa. O'zimizni bolalarimizga o'rgatamiz. Endi boshqalarga ham o'rgatsangiz ham bu o'rganish qiyin-da bu narsani. Juda ham mehnat ko'p, lekin pichoqqa ketadigan rasxotimiz ko'p. Asboblar ko'p. Ashundaqa. Bora-bora biz bolalarimiz ham shunday bo'ladi degan niyat. Endi unaqa qiyin emas, mehnat ko'p. Mehnat ko'p qilasan, lekin pichoq bo'ladi. Ashundaqa, bu bitta pichoq o'zi o'tga bir 70-60 marta o'tga tushadi. Ashundaqa, bu narsalarimiz ko'p.
Bu yoqqa bir 96 o'tdik. Uni u yoqida o yoqda edi. 60-yillarda tushgan do'konlarida. Undan oldin nariroqlarda ishlab yurishgan otalarimiz. Oxiri bir ishxona bo'lib, shu yerda ishxona qilib, Bobur Rembit texnikani shu zavodning nimasida bo'lib ishlangan. Otamizni ati Muhammadjon. Endi otamiz ham otalari usta bo'lgan. Bizni o'zi pokoleniyadan pokoleniyaga o'taveradi ustachilik. Endi otamiz 88 ga kirguncha ishladi shu yerda. Mana shu yoshligidan mana shu ish bilan nima qilib, mana hozir mana shu suratlarida mana 88 ga kirgan mahallari, 87 ga kirgan mahallari mana shu. 86 shunaqa yoshligidan o'zi kelib ishlagan bu yerda. Qirg'izistonda tarix kitobi chiqqan mana bunda qo'sh 3000 deb. Mana shu kitobga ham otamizning suratini chiqarishgan mana. Shunday qilib. Yog'ochda spesial o'zimga shunaqasini tanlab turib qildim. Kuxnyada mana shu qancha pichoq cho'ngroq bo'lsa, shuncha yaxshi kesadi. Mesela yog'da yaxshilab doqqa olamiz. Yo'g'da haligi yangi pichoq qilganda tomoq yasagim kelib ketib qoladi. Kesib ko'rgim kelib ketadi. Boshqacha narsalar olib kelib turib kesib ko'rgim keladi. Yo'g'da o'zing ham yaxshi ovqat qilib yeging kelib ketadi. Endi uyda ham yaxshi ovqat, ayolim yaxshi ovqat tayyorlaydi o'zi. Negizi yo'g'da o'zingni ham qilging kelib ketib qoladi-da, turib. Yoshligimizdan beri boshlaganmiz. Xudo xolasa. Uni ichida qanchadan qancha vaqtlar o'tdi. Endi bu oshda ham 10 tacha usta bor edi. Shular anavi nima chiqqandan keyin meros artil bor edi, ishxona bor edi. Aşı bekilgandan keyin ustalar bari keyin tirqirab böyle bo'lib ketdi-da. Burası tez kısa yarım saatte tayyor burada. Yaxshi. Harakat qilib hamma tayyorlab olib qolsa, tez qilaman desa, yarim soatda bo'ladi.
yaxshi ochdim deb qilganda mana qimillash kerak-da mana. Qolgan hunarni yo'q qilib yubormaylik deb endi davom ettirib kelayotganimizda shu vaqtigacha mana endi bizni 5 ta o'g'limiz bo'lsa, 5ovidan bittasi qilyapti-da. Endi hammasi qilganda juda katta o'g'il bo'lardi. Bismillahirrohmanirrohim. Benim 5 ta bolam var. 2 ta o'g'lim bor. Shu ikkovi kattasi 18 ga kirib qoldi, o'g'ildi. Shunisi ishlayapti men bilan. Bizni klimoda bu, bizni tamg'a. Boshqa birov qilmaydi bunaqa. Endi o'sh deb yozishimiz sababi endi boshqa davlatlarga ketadi. Endi burundan Sharxon Cho'z deb yozilganda biz o'sh deb yozmagan hech kim. Shuning uchun o'shda pichoq qiladi deb birov uncha yaxshi bilmaydi-da. Bu burundan qilib kelgan bu yerda. Shu yozilmaganda oy bilan yulduz urib yurilavergan. Shunga endi hozir o'sh deb urayotganimiz bir 20 yildan beri urilyapti. Hozir chet elda polni o'sh pichog'i deb biladi. O'tga solib olib shunaqa qilinadi. Bitta pichoq u necha 25 xil narsa ketadi bitta pichoqdan. Lekin bu narsalar yo'q. Qiladigan narsa yo'q. Biz ham burun dadamiz olib qo'ygan narsalar bilan qilyapmiz. Mana bunaqa narsalar yo'q. Rovna qilmasa keyin to'g'rilanmaydi bu. O'sha qattiq stal bu. Endi ko'pincha shu uyga kerakli narsalar yaratiladi bu yerda. Bari ketmon, lopotka, bolta shunaqa narsalar qilinadi. Mana shu butun Qirg'izistonga mana shu yerdan ketadi temir narsalar. Bolta, tesha hamma yoqda mana shu ustalar qiladi. Sifatli qiladi. Boshqa davlatlardan ko'ra bizniki sifatliroq bo'ladi. Temirchilarning narsalari ham sifatli, hammasi. Böyle 20 tacha usta bor temirchilar. Bunga mana o shaqlardan qilamiz. Keyin shaqlari bo'ladi. Mana bunaqa arxardi shaqlar keladi. Mana bunaqa qilib aralab chiqamiz buni. Bu ham qo'lda aralanadi-da. Buni muz to'postining yuzidan bu. Bu 2 yil, 3 yil quritiladi bu. Bunaqa oshiqcha issiq emas, temperaturada quritiladi-da. Oshiqcha issiq bo'lib ketsa bu yorilib ketadi. Mana ularni qilib beryapmiz. Hali axotaga chiqadigan deganlarga mana undan qilib sopini yog'ochdan qilib beramiz. Qishda ham, yozda ham temperatura bir xil turadi-da yog'ochda. Shuning uchun yog'ochdan qilib beriladi. Lekin manoni qilyapmiz. Bu yog'ochdan bu stalovoylarga bu.
Shu Rossiyaga kuxnyaga deb mashina zakaz qilishyapti. Juda ham mana qalin aboymadan qilinadi bu. Endi mana o'zimizning milliy pichoqlar mana ular. Mana. O'sh deb yozilib, mana molar latundan qo'yilyapti. Qo'rg'och emas bu. Imoy ham to'pos shaqidan bo'lgan mana. Buni material resordan bo'lyapti. Mana ular mana klapandan qilinyapti mana ular. Ammo sopi arxadi shaqidan bo'lgan bu. Mana bu ham latundan qo'yilgan. Endi kichkinaroq chaqqaroq deganlarga mana ular. Chaqqaroqlar, kichkina. Oqsoqollar osib yurgani mashilar. Mana ular oqsoqollar osib yurgan. Yoniga sog'olib yuraveradi. Mana qindi mana ovollari osib yurgan, mana qayishdan bo'lgan. Bu yerga zubachisiga tiqib olardi-da. Bu yerga zubachisiga tiqib yoniga osib yurardi. Chimo chap tomonga osiladi pichoq. Mashina bunday olib ishlatilaveradi mana. Bunday solinadi. Mana bunday solib, bunday olib ishlatilaveradi. Bu ishlatgan odam ham buni ikkinchi mana bunaqa qilib bunday qilib qayrab qo'yaveradi mana. Yana o'tmas bo'lganda mana bilan ham qayrab qo'yilaveradi. Bunday qilib qo'ysa kesaveradi. Bu. Mana mashina bilan kesaveradi. Kesaveradi mashina. Mana. Urilaveradi mana kesish. Привет. Как дела ваши? Хорошо. Мне нужны ножи ручной работы. Можете посмотреть, какие есть? Да. И сколько стоит эта радость? Это 1200, вот это 1500 стоит. А в чем разница? Почему? Вот это металл другой и вот ручка тоже другой. Вот это архар сделано. Архар? Да. Металл из клапана. Я слышал, что у вас есть ножи с ручкой из головы, форма головы тигра. Да, вот сейчас кончился. Сейчас кончился? Ну, если заказываете, сделаем. Вот это черный металл. Черный металл? Да, это из рессора сделано. Хочу заказать вот таких 3 штуки. Угу. Скидка будет? Ну, скидка будет, конечно. Сколько Ну, денег? чехол тоже есть. Вот такие чехол Так. и вот такие чехол И есть. плюс подарок или Вот это подарок, а вот это, кожаный? да, кожаный, это 300 сом стоит. Сколько? 300 сом 300 стоит. сом. Вместе с чехлом один ножик во сколько обойдется? Ну, если вот это 1200-1300 немножко уступками будет. Endi metallarda shu taxlab ko'rib bilamiz metalni qanaqaligini. Iskrastallar bilamiz metalni yaxshi yomonligini. Uje qilaverib uje shunaqa metalni iskrasiga qarab turib biladigan bo'lib ketganmiz. Endi shunga qarab turib bilamiz. Uje metalni uje tayyor qilib olganmizda o'tda. Qara, uje yupqa bo'ldi uje bu. Mayog'i qalin. Qalin temirda olib turib tashit qilmaymiz-da. Uje tayyor. Bir qator ish qilsang uje mana tayyor lezba bo'ldi uje.